Hazrati Buti degan bir zotning gaplari bor. Buti aytadilarki, bir odamning sho'risi kechqurun ibodat qilib turgan vaqtida qo'lini duoga ochib Xudoga shunday deb yig'lagan ekan deydi. Juda ta'sirli yaxshi gap aytgan. Yig'lab aytgan ekan, Allohim debdi, sen meni ko'p yaxshi ko'rasan debdi. Qayerdan bilan Xudo yaxshi ko'rsin? Sen meni ko'p yaxshi ko'rasan, bilaman deb qo'yamish. Bilaman, sen meni yaxshi ko'rasan. O'sha seni menga bo'lgan muhabbatingni, hurmati, gunohlarimni kechir Xudoyim. Mana o'sha seni menga bo'lgan muhabbatingni, hurmati meni jannatingga kirgizing deb yig'lab so'rabdi. Hali orqasidan kechqurunda toratga chiqqan xo'jayini duoni eshitib turib, bu beadab ekan-ku debdi. Namozni o'qib, duosini qilib bo'lgandan keyin seni duolaringni eshitib turuvdim debdi. Duolaringda sen bir gaplarni, bir alfozlarni beadablik bilan gapirding. Duoni qilish odobini bilmas ekansan. Sen aytdingki, Xudoyo, sen meni yaxshi ko'rasan, seni menga bo'lgan muhabbating, hurmati, meni gunohlarimni kechir deyapsan. Yo'q, sen qayerdan bilasan Xudoning muhabbati borligini senga? Sen aytishing kerak ediki, Allohim, men seni yaxshi ko'raman. Meni senga muhabbatim bor. O'sha meni senga bo'lgan muhabbatimni, hurmatim, meni gunohlarimni kechirgin deb so'rashing kerak edi. Meni senga muhabbatim bor, meni senga bo'lgan muhabbatimni, hurmatim, meni gunohlarimni kechirgin deb sen so'rashing kerak edi deydi. Tushunarli bo'ldimi? Senga Allohning muhabbati borligini bilmaysan. Seni Xudoga muhabbating bor ekanmi? O'sha o'zingni Xudoga bo'lgan muhabbatingni o'rtaga qo'yib duo qilaver debdi. Desa, u qiz yig'lab aytgan ekan. Hazrat debdi, Xudo meni yaxshi ko'rmasa kechqurun turib namoz o'qiydigan qilib qo'yarmidi deb. O'sha yaxshi ko'radiganligini o'sha yerdan bildim men dedi. Xudo taborak va taolo Qur'oni Karim azimush sha'nda aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum va yuhibbunahu dedi. Agar ey mu'minlar, sizlar dindan qayta murtad bo'lib ketsalaringiz, sizlarning o'rnlaringizga shunday qavmlarni men olib kelib qo'yaman, yuhibbuhum va yuhibbunahu. Ularni Alloh yaxshi ko'radi, ular ham Allohni yaxshi ko'radi degan. Ta'sirlanadigan joy qayerda? Qachon Xudodan bizga muhabbat bo'lsa, keyin bizdan Xudoni yaxshi ko'rgan bo'lib qolamiz. Biz Xudoni bekor yaxshi ko'rganimiz yo'q, chunki avval Xudo bizni yaxshi ko'rgan, o'shanga biz Xudoni yaxshi ko'ryapmiz. Ma'lum bo'ldimi? Xudo yaxshi ko'rganligi uchun biz Xudoni yaxshi ko'ryapmiz.